Assalomu alaykum, bu Ozodlik radiosi. August 2014 yil 26-avgust, seshanba. Pragada studiyada Sarvar Usmon va Hasanjon. Dasturimizda chegaradagi otishma. Qirg'iz-tojik chegarasida ikki tojikistonlik nobud bo'ldi. Kishan Milliy xavfsizlik xizmati Qashqadaryo viloyat boshqarmasi boshlig'ining hibsga olingani xabar qilindi. Musofirlikda Turkiyada o'zbekistonlik er-xotin qotillikda ayblanmoqda. Pichoqbozlik. Samarqandning Nurobod tumani mol bozorida ikki polvon bir-birini pichoqlab qo'ydi. Loqaydlik. Rossiyadan deportatsiya qilingan o'zbeklar O'zbekiston konsulligi aybi bilan yurtiga keta olmayapti. Sayohat. Onaning farzandi bilan O'zbekistondan chiqish tartibi qanday? Ozod javob eshittirishi bugun mana shu savolga javob izlayapti. Ozod nazar. Zokirjon Almatovni og'ir qismat kutmoqda. Bugun Sharof Ubaydullayevning ozod nazari. Bu Ozodlik radiosi, Pragadan gapiryapmiz. Hozircha esa yangiliklar. Mikrofon oldida Hasanjon, marhamat. Rahmat, assalomu alaykum. O'zbekistonlik er-xotin Turkiyadagi Oren Bayan shirkatining sobiq sohibini o'ldirganlikda gumonlanib qo'lga olindi. Turkiyadagi axborot agentliklari xabariga ko'ra, O'zbekistondan Istanbulga borib 77 yashar chol va 69 yashar kampirning uyida xizmatkorlik qilgan 28 yashar Farhod Yusupov va uning xotini 27 yashar Gulbahor Yusupov qotillik, talonchilik va qasddan moddiy zarar yetkazganlikda ayblanib hibsga olingan. Ular 22 avgust kuni chol kampirni avval pichoqlab o'ldirib, keyin uyini yoqib yuborgan. Mavzu tafsilotlari bilan dasturimiz davomida tanishishingiz mumkin. Janubiy Qozog'iston viloyatida 37 nafar o'zbekistonlik noqonuniy mehnat muhojiri qo'lga olindi. Qozog'iston chegara xizmati ma'lumotiga tayanib, mahalliy axborot agentliklari xabariga ko'ra, O'zbekiston fuqarolari Turbat chegara zastavasiga yaqin joylashgan Oltintube va Karjan aholi punktlarida o'tkazilgan reydlar davomida ushlangan. Xabarlarga ko'ra, 18 yoshdan 50 yoshgacha bo'lgan 37 nafar o'zbekistonlik shaxsini tasdiqlaydigan hujjatga ega bo'lmagan. Bu haqda mahalliy migratsiya idorasiga ma'lumot berilgan. Qo'lga olinganlar kimligini aniqlash yuzasidan hozirda tekshiruv davom etmoqda. Ozodlik radiosidan gapiryapmiz. Yangiliklar bilan tanishtirishda davom etamiz. Xalqaro xabarlar. Ukraina prezidenti Petro Poroshenko Belarus poytaxti Minskda Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Yevropa ittifoqi liderlari bilan so'zlashuvlari dunyo va Yevropa taqdirini hal qilishini bildirdi. Poroshenko bu gapni 26 avgust kuni Putin, Yevropa ittifoqining tashqi siyosat bo'yicha mutasaddisi Katrin Ashton, Belarus prezidenti Aleksandr Lukashenko va Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev bilan ko'p tomonlama so'zlashuv boshlanishi oldidan aytdi. Poroshenko siyosiy murosaga kelish yo'llarini izlayotgani hamda Ukraina sharqidagi Rossiya tarafdori bo'lgan ayirmachilarga qurollar yetkazib berilishining to'xtatilishi tinchlik muzokaralariga yo'l ochishini qo'shimcha qildi. O'z navbatida Vladimir Putin Ukrainadagi buhron faqat Kiyev va mamlakat sharqidagi ukrainaliklar vakillari o'rtasidagi muzokaralar orqali hal etilishini qo'shimcha qildi. Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev Ukraina sharqida o't ochishni to'xtatishga va muhtoj aholiga gumanitar yordam yetkazib berishga chaqirdi. Tojikiston-Qirg'iziston chegarasida 25 avgust kuni sodir bo'lgan otishmadan so'ng ikki davlat tashqi ishlar vazirliklari bir-biriga norozilik notasini yo'lladi. Voqeada tojikistonlik ikki fuqaro nobud bo'ldi, 5 nafari yaralandi. Har ikki tomon insident mas'uliyatini bir-biriga yuklagan.